Tayyor yeri ekilib turibdi. Meva-cheva bog'lari bilan срочный 18 sotik uchastkamiz zudlik bilan sotiladi. Ina, chiroyli yerlari bor. Dehqon bobomiz, hormang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Namuna Ofi degan yerda bu. 8-brigadında. 8-brigadda odamlar, ko'p odamlar yanglishib turibdi. Neda ekan bu? Urganchdamikan, neda deb turibdi. Yo'q. Hamma buni shokolad yerine qiziqib turibdi yine. Yeri zo'r. Yana otesini o'zi ham shu yerda bog'bon, hamma narsa eksa bo'ladi. Yana ko'rib turibsizlar. 18 sotik zo'r. Faqat olish kerak. Buni pulini ham zo'r aytib beramiz ag'a, xudo xohlasa buni. Pulini endi o'lmas, har safar pulini qimmat, qimmat, qimmat deyaveradilar. Bir kelishtirib arzonroq ayt o'zing bahosini. Kelishtirib aytamiz. Yeri shokolad bo'ldim, pulam shokolad bo'ldi. Obunachilarimiz hozir zudlik bilan chiroyli yerini tushuntirib bering. Xo'p, ina bu joydan 1,5 metr buyonda chegarasi shu chartakni cheti molxonadan boshlanib ketadi. Hojatxona, molxona, hamma narsa solib turibdi. Kelib turib, bu imoratni qurasizdan, xudo xohlasa, yashab ketaverasiz. Yer ama, joy ama qo'shnilarni, qo'shnilarni ahli yashab o'tiribdi. Kelib surishtirib olasizlar. Nomini Ofi garaj ko'cha deb aytiladi bu yerlar. Ishingizdan smes tashlab turibdi yine. Bir de yine linyanı maçlar ham yuridi. Damazda lina maçlar ham yuridi. Endi bundan doğrusu hozir To'rtko'l Ellikqal'a главный центральный ko'chasiga bog'lanadi bu yer. Gazi kelib turibdi. Wi-Fi kelib turibdi. Gaz, свет, hamma narsa bor bu yerda. Bomba umuman bo'lishi mumkin emas. Oqar suvdan kelib turibdi. Природа sini qarang buni. Zo'r yerlar. Dachani solib berasizdan inshaalloh chiroyli bo'ladi. Kim olsam imorat qursin, yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin inshaalloh. Yeri shokolad bo'ldi endi. Pulini shokolad etib bergan obunachilar uchun bu yer o'zi aslida sotiladigan yer emas, pul zarur, zudlik bilan sotilajak xudo xohlasa. Xo'p, 165 million aytilib turibdi. Agar ustiga kelsangiz, sanasangiz, xudo xohlasa, undan ham chiroyli kelishtirib beramiz. Dokumenti 100% toza, xudo xohlasa, bosib beradigan yeringiz yine inshaalloh. Endi shu yerdan joyni solasiz, shular bilan xatarında inshaalloh chiroyli imorat solasiz, yeri tayyor. Ya'ni ekilib turibdi yeri. Chiroyli bo'libdi. Endi shu eldina shu. Tamam ko'tarib beramiz bu yerda yana. Endi shu joylar bilan denglab solib beraverasiz yana. Xudo xohlasa. Aytdimgina, gaz trubasi kelib turibdi. Свет o'tib turibdi bu yerlara. Stolobola bayna. Chavada shitan bor. Wi-Fi kelib turibdi. To'g'risi garaj ko'cha bu oldingi. Namuna garaj ko'cha. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Namuna Ofi 8-brigad bu yerlar. Yana shu yerda imoratni qursangiz, xo'p, yana щит bor, toza щит qurganlar yana bu yerda. To'xtab muammo yo'q. Chegarasi yana shu chartakni cheti, bu yoqdan molxona, yana molxona eshigidan boshlanib ketadi. Yana bog'i tayyor. Xudo xohlasa, zo'r imorat qurasiz bu yerda yana. Eriklari, nashvati, uzum, olma, chiya, hamma narsa tayyor debdi yana, xudo xohlasa. Kim olsam, xudo xohlasa, zo'r imoratlarni solsin yana inshaalloh. Срочный zudlik bilan sotilajak. Olamandan xudo xohlasa yaqinlab bo'ladigan bo'lsa, bemalol bosib beraverasiz. Yana уже mevaga kirgan bular, nashvatlar yana ko'rdingiz. Yana mevaga kirgan hammasi. So'lqin so'lqin meva turibdi bular inshaalloh yana. Olma, nashvati, yana bom olma bo'lishi kerak. Yana bog'i bilan tayyor debdi, xudo xohlasa. Kim olsam, yana banda otamiz tovuqlarni boqib yotibdi yana. Molxonasi ham tayyor. Tovuqlar, mollarni boqib ketaverasiz xolos. Yana meva turibdi yana. Yana. Xudo xohlasa. Bu erik bu yana. Erikdan do'chalar bu yana. Mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu to'ri molxonasi yana. Kim olsa, mana molxonasi tayyor turibdi yana. Juda ajoyib, xudo xohlasa. Bosib beraverasiz. Pullar ham shokolad bo'ldi, o'zi ham shokolad yer bo'ldi inshaalloh. Oqar suv ham gap turibdi, oqar suvdan muammo yo'q. Yer ham zo'r yer inshaalloh. Kim olsa ham inshaalloh maza qilib imoratni ko'rib, maza qilib yashaysiz. Qo'shnilar ham ahli yashab o'tiribdi. O'zingiz yaxshi bo'lsangiz, hamma yaxshi. Yana qo'shnilar yeri yana, bular ham ekib o'tiribdi yana. Bu sizniki bo'ladi. Yana chegara yana. Endi bu oqar suv salmasi bor yana, suv kelib turibdi. Xudo xohlasa bosib beraverasiz. Yana eriklaringiz уже meva turibdi hammasi. Ya ozroq narsa eksangiz o'zingiz ham, xudo xohlasa, zo'r yerlar bu yerlar. So'rashni bosib berasizlar, xudo xohlasa pastda egasi nomerini qoldiraman. Bemalol bog'lanib, telefon qilib, kelib ustida kelishaverasizlar inshaalloh. Yana zo'r yerlar. Inshaalloh bosib beraverasiz, xudo xohlasa. 18 sotik, dokument 100% toza, notariusda sanavering pulni inshaalloh.